Assalomu alaykum Yakut Biyagomuz kanali obunachilari. Bugun 2026-yil 28-yanvar hafta kuniga chorshanba. Biz navbatdagi video syomkamizni boshladik. Bugun ham mana chuvalchanglarni sotishni amalga oshiryapmiz. Mana 2 kvadrat, yani 4 ta banan korobkada buyurtmachiga zakaz asosida yetkazib berishni rejalashtiryapmiz. Mana shu ahvolda, mana shu holatda, ahvolda debman. Uzr. Chuvalchanglarimiz zich. Mana shunday qilib zich holatda teryapmiz. Assalomu alaykum. Yakut Biyagomuz kanal a'zolari, hammalaringga xayrli kun tilagan holda Umidjon aka bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Bitta ikkita negativlar ham bo'ldi. Umidjon aka ishlasa bo'laverar ekanmi aka? Bo'ladi, zo'r aka. Hammaning ishiga omad. Kimda savol javoblar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozinglar, birgalikda javob beramiz. Rahmat. Mashukamiz bilan birga chuvalchanglarni yig'ishtirib birga sotyapmiz. Yaxshi daromadi. Chuvalchanglar zich bizda hozir shunaqa zichlashgan. Mana hatto yeb bo'lgan reaktorlarda ham chuvalchanglarimiz meni ol deb yotibdi. Kechagi yomg'irdan keyin asosan zichlashgan bular. Shu sohaga qiziqqanlar bo'lsa, video ostida raqam qoldiramiz, aloqaga chiqsalaring. Chuvalchang, Biyagomuz yetkazib beramiz. Kelishib qolsak yetkazib beramiz. Bo'lmasa o'zingiz kelib bemalol xohlasangiz chuvalchang, xohlasangiz Biyagomuz olib ketishingiz mumkin. Biyagomuzlarimiz ham mana elashga tayyor holatga kelib qoldi. Elashni boshlaymiz. Xudo xolasa bu yil faoliyatimizni yanada kengaytiramiz. Chunki biz o'zi bu yil buni foydasini ancha bildik. Shunday ekan, yana ham ko'paytirmoqchimiz. Bu yer hovlimiz to'ldi. Endi xudo xolasa bu yil ko'chaga chiqamiz. Yana ham ko'paytirib, yana ham ko'proq daromad olish niyatimiz. Qadrli obunachilar, mana bu yerda bizni 6 kamas ozuqa zaxiramiz. Bu yerda shu burdoqiga boqilgan buqalarni go'ngi, asosan shunday burdoqiga boqilgan buqalarni go'ngi, g'azon, chorva hayvonlarni yemagan hashaklarimiz, somon, poxol deysizmi, mana chirigan silislar, o'shanaqalarni aralashtirib qo'yganmiz. Mana hozir bu fermentatsiya davrida, ya'ni qizish davrida. Uzoq 15-20 kunda bu go'ng Biyagomuz, ya'ni chuvalchanglarga bemalol bersa bo'layotgan darajada tayyor bo'ladi. Mana shunday katta zaxiralar bo'lish kerak. Bu ishni kengroq qilaman degan odamga. Bizni bu hozir birinchi zaxiramiz. Mana shu yerda 6 kamas bor. Hozir yana boshqa yerda, boshqa joyga zaxira yig'ishni boshladik. Uni ham keyingi videolarimizda ko'rsatib o'tamiz. Shu sohaga qiziqqanlar bo'lsa, boya aytib o'tganimdek, ekran ostiga raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Manzilimiz Namangan viloyati Pop tumani, Yakut mahalla fuqarolar yig'ini.
videoda kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Biz juda unaqa so'zga udda bo'lolmasmiz. Ba'zi bir so'zlarimiz o'rni kelmagan joyda gapirilgan bo'lishi mumkin. Hammasi uchun uzr so'raymiz. Sizlardan iltimos, videoga like bosib, izohlarda fikrlaringizni qoldiring. YouTube algoritmi shunaqa ekan, ko'proq like, ko'proq izoh yig'sa, shu videoni kengroq tarqalishi oson bo'lar ekan. Sizlardan iltimos, shunday bir like'lar bilan, izohlar bilan yordam berib, videoni kengroq tarqalishiga sababchi bo'lsalaring. Hammaga rahmat, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.